Avvalan bor shuni aytish kerakki, bugungi Shanxay hamkorlik tashkilotining yillik majlisining bir natijasi, uni qanday ishlar amalga oshirdi O'zbekiston va kelajakda qanday istiqbollar to'g'risida bir tarixiy bir yig'ilish bo'lib o'tdi desak bo'ladi. Tarixiy deganimiz, chunki bu davrda O'zbekiston bir o'ziga xos tashabbuslar bilan chiqdi va shuningdek shu Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida xartiyasi bor shuni tashkil qilganligining bir 20 yilligi hamda shu turli yo'nalishlar o'zaro hamkorlik to'g'risidagi hamkorlik to'g'risida shartnomaning 17 yilligiga to'g'ri keldi bu. Bundan tashqari bir yangi bir muhitda dunyoda bir siyosiy jarayonlar, to'qnashuvlar, davlatlarning o'zaro bir biroviga ishonmay qolish holatlari kuchayib borayotgan bir paytda bir dunyoda hozir shu qanday qilib shu masalalarni hal qilish mumkin degan savolga javob sifatida chiqdi bu. Va O'zbekiston tomoni shu deylik raislik davomida mana shuni deylik yechish yo'llaridan biri o'zaro bog'liqlikka asoslangan davlatlarning manfaatlaridan kelib chiqqan holda ko'p tomonlama diplomatiyaga asoslangan xalqaro tashkilotlarni rolini oshirish tashabbusi bilan chiqqandi. Bu tashabbuslar faqatgina qog'ozda qolib ketmasdan amalga oshirildi. Juda ko'p tadbirlar amalga oshirildi va buning natijasida bir 30dan ortiq hujjatlar ham tayyorlandi. Mana bugun deyarli hammasi qabul qilindi. Eng asosiy muammolardan biri yana bu yerda shu mintaqaviy xavfsizlikni, umumiy xavfsizlikni ta'minlash masalalari ham O'zbekiston raisligi bo'lgan paytda doimiy ravishda eng dolzarb masalalardan bo'lib qoldi. Bu bo'yicha O'zbekiston o'ziga xos deylik tashabbus bilan chiqib, uni ko'p tomonlari bo'yicha bir katta bir fikr almashish, muloqot maydoniga platformasini shakllantirdi. Bu ham juda mana deydi xavfsizlik nuqtai nazaridan bir tomonga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bugungi kunda fan, texnika va odamlarning deylik zamonaviy texnologiyalardan foydalanish kuchayib boryapti. Kuchayib borgan sari bu ham iqtisodiyotda, ham fanda, ham odamlarning hayotida mana axborot texnologiyalaridan foydalanyapti. Bu juda yaxshi, imkoniyatlari ko'p, lekin shuning bilan bir qatorda shu axborot texnologiyalaridan boshqa bir davlatlarga hujum qilish, boshqa bir davlatlarning masalan axborot infrastrukturasini ishdan chiqarish yo shu axborot texnologiyalaridan foydalangan holda deylik mafkuraviy urush olib borishlardan qo'llanyapti. Bu bugungi kunda endi axborot xavfsizligini ta'minlash deyiladi. Endi shuni deylik biz kiber xavfsizlik bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, shu deylik zamonaviy texnologiyadan foydalanib turib, terroristlar ham shundan foydalanishga harakat qilishyapti. Ya'ni deylik zamonaviy deylik signallar yuborish orqali, qandaydir texnik kompyuterlarda o'rnatilgan orqali teraktlarni amalga oshirish bo'lyapti. Va bir ikkinchi bir tomonda masalan deylik o'sha mamlakatda axborot xavfsizligi ya'ni deylik buni o'ta muhim obyektlarni masalan qo'riqlash ham hozir shu axborot texnologiyalarini foydalanganligi uchun o'shandan foydalanishlar ham kuchayib boryapti terroristlar tomonidan. Ko'pchilik aytyaptiki, hozir terroristlar masalan deyarli ko'rinmayapti deyapti, lekin aslida bunday emas. Ular shu deylik hozir yashirin holda ishlashga o'tishgan va haligi buni spiachi deganday shunaqa holda ishlashyapti. Va ikkinchi tomoni mana shu deylik zamonaviy axborot texnologiyadan foydalangan holda shu ishlarni amalga oshirishga harakat qilishyapti. Hamkorlik doirasida mana shunga qarshi o'zaro kelishish ham o'zaro bir muloqot natijasida qarashlar, yondashuvlar bir xil kelib chiqdi. Chunki bu birdaniga faqat bitta davlatga emas, shu butun Shanxay hududi doirasidagi mamlakatlarga shu hujum uyushtirilyapti. Shu ma'noda bundan keyin ham ko'payishi mumkin. Shu uchun ham masalan bu yerda bu yo'nalish bo'yicha ishlab chiqilgan kelishuvlar nimalar imzolandi mana biz ko'rdik. Shanxay hamkorlik doirasida mana shu yo'nalishda bundan keyin yana kuchayib boradi ishlar, harakatlar. Bu yerda O'zbekistonning hissasi juda katta bo'ldi deb aytishimiz kerak.